Ya ana kızdı kara. Ana yol aşağıdan alıp koşar eke. Ne o ozgırlı yüküşü ne kadar? Yok ben bu ette menge ne de kara kuzun market kıdı yap. Ana kız. Sıkılıp gittim. Sıkılıp gittim. Ey yokçılık kursun. Ey şu. Hemen arsam bu sadem. Bütün niksem var. Dahşat yana bitta mashinam bor, Nexan 1 o'rim arendaga. 2 teshkali uy, 4 xonali dacha, hamma narsam bor. Ey, unisi bor, bunisi bor, zavodim bor. Voy, ya, bunday o'ylab qarasam, normal yashatgan ekan mana. Jobir, 4 teshkali dachamga chiqamiz. Ha, bollar ogohlantir. Yo'q deysanmi? Sanlar bilmaysan, kecha olib qo'yganman. Doston? Ha. Chekishni boshlab yubording-a? Ha, ha. Yo, uyingdagilar biladimi, onang? Yo, bilishmaydi, aka, voy. Endi biladi. Nega? Televizorda ketadimi? Assalomu alaykum. Efirda foydali maslahatlar sahifasi. Siz ishga kech kelyapsizmi? Siz muddatdan juda ham kech kelyapsizmi? Sizga rahbar kechikmaganingizga hech narsa demayaptimi? Demak, bilingki siz rahbarning o'g'lisiz. Yana bir bor assalomu alaykum. Siz shou biznesga kirishni orzu qilyapsizmi? Sizning ovozingiz yo'q. Men kira olmayman shou biznesga deyapsizmi? Bemalol kiravering. Shou biznes hozirgi kunda o'lgan. Siz kirsangiz bir to'lasi ko'mamiz. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli azizlar. Ota-onamizga chiroyli maslahatlarimiz bor. Siz bolangizni faqatgina boksga bering. Futbol emas, shundoq ham o'lib yotibdi. Yana bir bor assalomu alaykum. Bizni ko'rsatuvlarimizni kuzatib borishda davom eting. Bizdan keyin donda siqilib ketganlar uchun Zo'r TV kanalda Hovli seriali namoyish etiladi. Diqqat, bizda e'lon. Hurmatli G'ani tog'a, iltimos Severniy vokzaliga boring. Etta Shodmon akam sizni kutyapti. Chunki sizning poyezdingiz ketib qolish arafasida ekan. Tez boring, bo'lmasa poyezd ketishi mumkin Surxondaryoga. Hayır.